Lekin do'stlar, mana bunaqa kamyurlar chiqib qoldi Nejaviga. 300 mingdan. Dastavkaga beramiz. Keyin qozonlar, qatlama idishli so'raganlarga anaqa. Bular necha pul? Qatlama idishlar? 100 mingdan. Mana kastrilkalar. Eski sovetlardik. Sovet vaqtida chiqqan kastrilkalar. Necha litrli bu? 50 litrli. Mana yonidagi 40 litr. Bo'y past. Xolasi yaxshi ekan, qoppoqlar bor ekan. 800 mingdan ekan. Qozonlar ham bor. Qozonda shu 1 litrlidan 50-100 litrli 100 litrlilargacha bor. To'g'ri beraveramiz. Chugun qozonlar. Betonlarimiz sotildi, 3 ta qoldi. Ammo bozorlar hammasi ochib qo'yib, Manda qozonlar ham bor. Hozir chiqqanlar. Kimga kerak bo'lsa qozon masalasi, shunaqa sovetda narsalar zakaz qilaverasizlar. 91lik 229 61.